Ey, menga qara, san qatorli hammasi uylandi, 30 ga kirding. Rossiyadan qachon kelasan? Dada, sovchilikka boraveringlar. Qiz aqlli bo'lsa bo'ldi, to'yni boshlayvering, boraman. O'g'lim qayerda ishlaydi dedingiz? Men qarang, o'g'lim Amerikaga traktor haydaydi. A? Trak haydaydi. Ay, delim, Rossiyaga pul topish oson ekib qo'yilgan deyiladi, kelsa ko'radi. Bo'lmasa, oldin yoshlar bir-birini ko'rsin. Qani nima gap? Endi men qarang, yoshlar nima qiladi bir-birini ko'rib? Ey, otasini ko'r deganlar qizini ol. Dada, 10 million so'm tashladim sizga, qo'yni zo'rini oling faqat. Bo'ldi, tamom o'g'lim, ey, 500 kilolik katta qo'chqor olaman. Ey, xudolar ham hayron qoladi. Ey, Rozi ukajon, kam pul bermayapman. Qo'ying tog'ajon, siz qo'ymaysiz, bermayman man. Bo'ldi, Rozi ukajon olaman. Ey, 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 kelin qani Xudo? Xudojon, qo'chqorni olib keldim to'yniki. Mana qarang xudo, rostdan ham kuyov Amerikaga ishlaydimi? Ha, aytdim sizga, Amerikada trak haydaydi. Qo'chqordan bo'l xabar bo'ling, urmasin yana. Dada, shuncha qiynalganimga yarasha to'yimga Toshkentdan Shohruxxonni olib kelasiz, kartangizga pulini tashladim. Tog'ajon, ishoninglar, to'ylarni zo'r qilib o'tkazib beraman. Xudo, mana qarang, rostdan ham Shohruxxonmi shu? Oha, xudojon, ukajon, mana qara, o'ti nimasan? Shohruxxon. Ana. Erkam seni erkalayin. Qochmagin. Ertaga to'y o'g'liz keladimi o'zi? Qo'rqmang, keladi. Xudo, to'y boshlandi, kuyov qani? Voy, ma qilmang, kelsa kerak, men ham qayerdan bilay. Qani? Kelsin tezroq. Rahmat. O'tiring, o'tiring. Bu telefonni ham ko'tarmaydi-ku. Yaxshimiz, o'g'ilcham, kelyapti, kelyapti yo'lga. Sani o'g'ling keladimi yo'qmi? Dada, man keldim. Kel, qani beri. Kuyov keldi. Yaxshimisizlar? Ha, bir 10 yildan beri ko'rmamsizlar. Ozgina kech qoldimda. Jonim, endi musofirda yurib sizni husni jamolingizni ham ko'rolmadim. Endi vaqt bo'lmadi, videodan ham gaplasha olmadik. Bitta ko'raysiz. Assalomu. Ey xudojon, Rossiyaga yurganim tinch emasmidi, dada? Voy, yuragim. Men bularga aytdim, kelinni ko'rib olinglar deb. Qizimning bachasi ham bor. Yar yar yarani, yar yaringdan o'rgilay.